أولا بر السلام عليكم، قدري طموشي قدري ورطو العالم. خلاص دا أولا بقرسان ما بدأش أطوان مانكوش بردان بيش كيش بودو خو خالصة كي جيم دا بقرسان أبونا چل عالم عراسة دا كوبچلي خطوتنا بلار كان دي إنو شنجي توختات قوية مدمي أما أورادة شناقة جراماتيكا لوتما يعني خد دانو ما بناقة جراماتيكا لبولاديو بزان نظارمز دا إشلات الميدة qiyin bir g'alati irogliflarda yozilgan bo'ladi-yu ana shunaqa, lekin aslida bo'lsa xitoyliklarni og'zidan tushunadigan bir shunaqa grammatikalar bo'ladi-yu ana shularni o'tamiz xudo xohlasa. Bo'lmasa ketdik. Xo'sh, video boshlashni aytib qo'yay. Kattakon rahmat shunchalik obuna bo'layotganingizga. Agar obuna bo'lgan bo'lsangiz, iltimos obuna bo'linglar. Keyin video oqayotgan bo'lsangiz, iltimos like qo'yinglar. Endi mavzuga qaytsak, xo'sh, bugungi mavzuyimiz endi qisqacha o'taman. Unaqa ko'p bo'lmaydi, ya'ni sizlar oson va tez o'rganib olishingiz uchun. Bu nom iroglifi. Nom deganda xitoy tilida, xitoylikda juda ham ko'p ishlatiladi. Buni ko'proq qatta eshitishingiz mumkin bunicha. Anu ustozlar aytmaydi buni. Ustozlar endi ishlatadi, juda ham kam ishlatishadi. Buni ko'proq anu oddiy aholi biladi-yu, ana o'shalar juda ko'p ishlatishadi. Xo'sh, nom iroglifi bu o'zbek tilida qilmoq va masalan qilib ber xuddi o'shanga o'xshagan narsa. Masalan, bu shunaqa qo'shimchaki biror narsa buzilib qoldi desanglar xitoy tilida huayla deydi. Masalan, aytaylik mana olib qaraylik-da, voda dennao huayla desanglar mening kompyuterim buzilib qoldi. Endi qaranglar, mana shuni eslolmayapsizlar-da, ya'ni qanaqa tuzatish so'zini, mana tuzatish iroglifi esingizdan chiqib qoldi. И nima so'zni ishlatasiz o'shanda? Nom degan iroglifni ishlatasizlar. Nom iroglifini qanaqa ishlatasiz, mana qarang. Voda dennao huayla. Iltimos menga uzatib ber. Qing pang wo nong yi xia. Chosan, mana. Wo de dian nao huai le. Qing wo, qing yi pang wo nong yi xia. Ya'ni mana kompyuterim buzilib qoldi. Iltimos menga tuzatib ber, qilib ber degan ma'no avtomatik tarzda mashinaga o'zgarib ketadi. Chunki qaranglar, mana dian nao buzildi. O'sha kompyuter buzildi, ya'ni kompyuter buzilgandan keyin nima qilinadi? Tuzatiladi. Demak, ana o'sha nom uje tuzatmoqqa o'zgarib ketib qoladi. Yo bo'lmasa qaranglar, biroq shishali narsa qo'linglardan tushib ketsa, bu suyla bo'ladi. И buni agarda bir chiroyliroq tarzda, yo bo'lmasa yaxshiroq ishlatish uchun nom oldiga qo'yiladi. Ya'ni nom suyla. Endi bu yerda anu sinib qoldi bo'lib ketib qoldi, tushunasizmi? Anu sinib qoldi. Endi shunaqa masalan, voxi shuyda shahob, voda beyza nom huayla, bo'lmasa nom suyla. Shu sindi, ya'ni o'sha sinib qoldi deganida. Keyin qaranglar, masalan buni qayerda ishlatsa bo'ladi? Masalan qilmoq bozarmoq, kserokopiyaga bordinglar-da, o'sha pechat qiladigan joyga qing pang wo nong deysizlar. Qing pang wo nong yixia, qing pang wo nong, ya'ni iltimos menga qilishga shu yordam beringlar, iltimos menga qilib beringlar degan ma'no. Masalan, shu esingizdan chiqib qoldi, nima iroglif, masalan, pechat qilib berish esingizdan chiqib qoldi, pechat nima bo'ladi? Nima borasida esingizdan chiqib qoldi, aytasizlar, qing pang wo nong yixia. Keyin aytadi, xuddi shunaqa, javobi ham xuddi shunaqa bo'ladi. Ya'ni, wo bu xoy nong, man qilishni bilmayman. Ni xoy nong ma? Ni kei pang wo nong ma? Wo bu xoy nong, ya'ni man qila olmayman, man bilmayman qilish. Ko'rasizmi, mana xuddi shunaqa ishlatiladi. Bu ko'proq zo'ga ham ishlatib ketadi. Ni zo shima deydi-yu, xuddi o'shanga bo'lmasa mana shunga ana zo bo'ladi-yu, o'zi qilmoq bo'lsa uni o'shanga o'xshashib ketadi. Lekin bu ko'proq ishlatiladi-da, ya'ni masalan yo'qotib qo'ydim deysizlar-yu, masalan aytasizlar, masalan voda qian bao diula deysizlar, mani karmonim yo'qoldi. Endi mana shuni oldiga nom qo'ysanglar ham chiroyli, ham xitoylik yo'qotgan bo'ladi. Xullas, voda qian bao nong diula, yo'qolib qoldi. Nong diula, nong suyla, yana nima edi, har xil mana shunaqa, har xil mana shunaqa fe'llar bo'ladi, ana o'shanga nom qo'ysanglar bo'ladi.
video qisqacha mana tushundiradigan umiddaman. Xudo xolisa buni iloji boricha ko'proq ishlatinglar-da, mana shu har kun mana bitta iroglif bildinglarmi? Ana o'shani nima qilib bo'lsa ham, Xitoyda agar Xitoyda bo'lsanglar, Xitoyli o'rtog'inglar bilan gaplashayotganda, ustoz bilan gaplashayotganda o'sha yodlagan so'zlaringizni ana mavzuga bog'laylar. Nima qilib bo'lsa ham o'sha mavzuga olib kelinglar. Shunda mavzuga olib kelinglarki, ustoz ham shu so'zni qaytarsin, siz ham xuddi shu so'zni qaytaring. Ana o'shani o'sha sizlarni miyangizda avtomatik qolib ketadi shu iroglifni. Ana foydaliroq bo'ladi demoqchiman. Xullas, video yoqdi degan umiddaman. Xudo xolisa keyingi videomda ko'rishamiz. Ya'ni keyingi videom shu 6-chi dars bo'ladi. 6-chi darsda ham juda ham qiziq so'zlar o'tamiz. Hozir ozgina vaqtim nimasi bo'ladi. Birinchi haftada o'quv anaqasini hali reja qovamadim. Dushanba nima qilaman, yakshanba nima qilaman, shunga o'xshab. Shuncha xafa bo'lmaysizlar, videolarni qo'limdan kelgancha chiqaraman. Omon bo'linglar. Agarda biror savolingiz bo'lsa yoki rahmat aytmoqchi bo'lsangiz, bemalol kommentariyga yozib qoldirasizlar. Rahmat.